navbatdagi savol ustoz rasululloh sollallohu alayhi vasallam namoz sajdasida va salom berishdan avval quroniy duolar qilganlar salomdan oldingi duolar qancha miqdorda bo'lishi kerak va sunnatda kelgan duolarni ham qilsak bo'ladimi shuningdek qanday namozlarda sajdada duo qilish mumkin bismillah alhamduillah vaalot am albatta bo'ladi rasululloh sallallohu alayhi vassallam o'zlari ham duo qilganlar va bunga buyurganlar ham salom berishdan işte oldin to'rtta narsadan panoh tilanglar mana shu to'rtta narsa jahannam azobidan qabr azobidan va dajjol fitnasidan va hayot va mamot fitnalaridan butun hayotda bo'layotgan va o'lgandan keyingi fitnalardan o'zing asragin deb alloh taolodan panoh so'rashni buyurganlar salomdan oldin bu va ba, bundan boshqa hadislarda ham kelgan allohim duolarida men ko'p ko'proq o'zimga o'zim o'zim zulm uz qildim o'zing kechirgin o'zingni uh, huzuringdan mag'firat bilan kechirgin varhamni uh, innaka antal g'ofurur rohim deb duo qilishlar va ba, boshqa duolar ya'ni ko'p kelgan bularda qancha duo qilish kerak deganda miqdori kelmagan endi albatta o'rtachalik o'sha nimani -na, namozda juda ham uzun bo'lib soatlab o'tirib duo qilish emas bir qanchadir duoni qilsa bo'ladi inshaalloh oyatdan yoki sunnatdan kelgan duolar bilan duo qilsa bo'ladi sajdada duo qilish haqida rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki kishi ollohga eng yaqin bo'lgan vaqti sajda qilgan holatida bo'ladi akir sajdada sizlar unda sajda holatda duoni ko'p kub qilinglar deganlar demak bu umum kelyapti bunday bo'lgandan keyin e, sajda holatida duo qilsa bo'laveradi farzda naflda sunnatda farqi yo'q sajda holatda allohdan duo qilib so'ralaveradi lekin naflda duo qilishga nima ko'proq imkoniyat chunki nafl o'zizniki xohlagancha duo qilsangiz bo'laveradi farz bo'lsa jamoat bilan o'qilinadi e, imom bo'lsangiz ham mamnun bo'lsangiz ham baribir e, qanchadir vaqt turiladi ya'ni jamoat namozlari jamoat bilan o'qilgandan keyin o'sha jamoatga moslab o'qilinadi albatta lekin shuni lekin bunda ham ulgursangiz qilavering duoni uni ya'ni sajdada duo qilish bor ammo nafl namozlarda bo'lsa yana ham ko'proq duo qilishga imkoniyat bo'ladi ollohu alam